Bilasizmi, mi golf klublariga keladiganlarning 40% uni o'ynashni umuman bilmas ekan. Qiziq, nega unda ular vaqt va mablag' sarflab bunday joylarga borishadi? Muxbirimiz Fatima Qo'chqorova shu kabi qiziq savollarga javob izlab ko'rishga harakat qildi. Green Swing Drive. Mazkur tushunchalar golfni sevuvchi barcha insonlar uchun begona emas. Bugun biz siz bilan aynan mazkur sport turi bo'yicha gaplashamiz. Asrda Shotlandiya vodiylaridagi quyonlarning iniga tosh otib marani ko'zlash golf deyilgan. Bu esa bugungi kundagi golf sport turining ilk ko'rinishi edi. Biznesmenlar odatda golf o'yinchilari orasida bu soha vakillarini ko'p uchratamiz. Sabab esa qadimdan bu sport turi zodagonlar va yuqori tabaqalilarga xos o'yin deb hisoblangan. Golfda maxsus dress code deya polo futbolka, bosh kiyim va qo'lqop qabul qilingan. Bu o'yinni guruhlarga bo'lingan holda va yakka tartibda ham o'ynash mumkin. Golf shartlariga ko'ra har bir ishtirokchi belgilangan 18 ta maxsus maydonni bosib o'tishi kerak bo'ladi. Koptokka zarba beruvchi golf tayoqchasi esa har bir hudud uchun alohida moslangan. Birinchi maydonda muvaffaqiyatga erishgan sportchini keyingisida nimalar kutayotganini hech kim bilmaydi. Balki shuning uchun hamki bu o'yin ishqibozlari asosan optimistlar va qiziquvchan insonlar hisoblanadi. 115 gektar maydon, yuzlab o'yinchilar va mingdan ortiq golf koptoklari. Yurtimizda hamma davlatda ham uchrayvermaydigan aynan mana shunday manzara kasb etuvchi golf maydoni mavjud. E'tibor berib qarasak, bu yerdagi o'yinchilarning aksariyati koreys millatiga mansubligini ko'rish mumkin. Xo'sh, buning sababi nimada ekan? Bilasizmi, Koreyada golf o'yini juda ham mashhur. Bu yerda 80% aholi aynan mazkur sport turi bilan shug'ullanadi. Ishqibozlar bu klublarda o'ynash uchun hattoki yarim yillab navbat kutishadi. Bu sport turining ashaddiy muxlislari esa golf o'ynash uchun hech ikkilanmay boshqa davlatlarga yo'l olishadi. Bugungi kunda golf maydonlarini hatto kanadagi ulkan laynerlarda ham uchratishimiz mumkin. Uddaburon olimlar esa ekologiyaga zarar yetkazmaslik maqsadida golf koptoklarini baliqlarga yemish bo'luvchi oziqalardan tayyorlashadi. Yurtimizda ham mazkur sport turini rivojlantirish maqsadida ko'plab ishlar amalga oshirilgan. 2000 yilda yurtimizda O'zbekiston golf assotsiatsiyasi tashkil etilgan. Mazkur sport turini yanada rivojlantirish maqsadida 2015 yilda assotsiatsiya O'zbekiston golf federatsiyasi nomiga o'zgartirildi. Ko'pchilikda golf o'yini juda katta mablag' talab etadi degan tushuncha bor. Yo'q, biz buni rad etamiz. Hatto federatsiya qiziquvchan yoshlar uchun bepul maxsus golf to'garaklarini ham tashkil etgan. Bugungi kunda esa mazkur sport turi bo'yicha ko'plab yutuqlarni qo'lga kiritgan iqtidorli yoshlarga egamiz. Mana bu yigit so'zga unchalik usta bo'lmasa-da golf sport turini juda sevadi. O'z qiziqishlari haqida so'zlab berishga harakat qilgan havaskor sportchining urinishini e'tibor qoldirmadik albatta. Golf inson psixologiyasiga yaxshi yordam beradi. Golf depressiyani oldini oladi, asablarni tinchlantiradi. O'zingizcha tez-tez o'ynab turasizmi golf? Har kuni o'ynab turaman. Dunyo bo'yicha tobora ommalashib borayotgan golf o'yini 2016 yildan boshlab Olimpiadaning yozgi o'yinlari qatoriga kiritildi. Fatima Qo'chqorova, Ilhom Mahkamov, O'zbekiston informatsion dasturi uchun.